Narsani ko'rsataman sizlarga. Так, hozir qaranglar. Hozir. Ko'rasan? Bu ideal turibdi, qarang. Man senga yana bitta narsani ko'rsataman. Keyin mana buni ham ko'ringlar. Ko'rdingmi? Поршень usti. Поршень usti bu. Endi Bu vodorodni zanglab ketadi, bu vodorodda bu chiriydi bu degan gaplar uchun специально Ulug'bekni mashinasini chaqirtirib, Пробег hozir ko'rsataylik. Ulug'bekni mashinasini chaqirtirib, свеча larni ochtirib, bugun полный narsaga именно isbot va dalil sifatida mana shu apparat orqali mana ko'rib qo'yinglar. Ideal darajada turibdi. Ya'ni nima demoqchiman? Vodorod silindr ichini va нагарdan досконально tozalab beradi, 100%. И пробег ni ham ko'ringlar mashinani. Ke, пробег ko'rsat. To'xta, ochib, bitta ochib qo'yish. Ana uni bosib yubor knopkani. Ana, пробег. Ya'ni man nima demoqchiman bu gapim bilan? Anavi лишний gap qilmasdan kelsanglar, mana shu yerda o'zim hamma narsani ko'rsatib beraman и tushuntirib beraman. Anavi лишний gap manga to'g'ri kelmaydi. Kelasizlar, mana shu yerda hamma narsani ko'rsatib beraman, tushuntirib beraman. Kerak bo'lsa, o'rnatib ham beraman. Shu.